Ona haqida ham bitta bo'lsin, aka. Men o'sha ona haqidagi she'ringizga bir ishqibozmanda, aka. Boshladim. Bu ona haqida she'rni juda uzunroq, lekin mayli, sizlar uchun yaxshi, chiroyli qilib aytishga, xatolar bo'lsa, uzr so'rayman. Iloji boricha tiniqroq chiqarishga harakat qilaman. Boshladim. Hayot deganlari bu nima asli? Ehtimol ko'klamgi uyg'onish fasli va yoki onamning issiq nafasli shirin so'zlarida sho'rlagan nur, ehtimol momomning mayin boqishi, bahor quyoshini tanga yoqishi, qaldirg'ochni yayrab qanot qoqishi, qalbga erib kirgan tansiq bir shur, opamni bir ertak bolasi hayot, sochimni oq tushgan tolasi hayot, qizlarni xonishi, nolasi hayot. Tiriklik dunyoda boringga shukur, olamga sho'x boqqan go'dakka qarab, gulga burkanmoq bugun chor taraf. Singlim kulayotur vujudi yayrab, shulanib uning ko'ksidagi qo'r, nozik kelinchakni ibosi shirin, bo'y yetgan qizlarni ishqi yashirin, yurakka cho'q solar tashlab ko'z qirin. Qizginam baxtining yo'ldoshingdir ko'r, yangalar yallasin eshitganmisiz, onalar allasin eshitganmisiz, osmonni sho'xsasin eshitganmisiz? Ularda hayotim aks ko'rinur, tunlari tongida uxlab dambadam. Bari chinlari beshigin tebratgan onam, alla xomush kelbotli polvonlarni ham onasi bo'lgan qiz dunyoda eng zo'r. Onajon mo'tabar ayol asli, maqtovlarga sig'mas xayol asli, manobat bir timsolsiz asli. Oldingizda qarzdorman, uzr, onajon. Rahmat, mana yashang, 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 gap yo'q.